Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qayerdansiz, tog'a? Biz Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanidan. Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani. Pritsep ma'qul bo'ldimi? Juda ma'qul bo'ldi. Necha pulga qilib berdik, obunachilarga qiziq. 15 million 500. 15 million 500 ga qilib berdik, to'g'rimi? Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Farkoplari bonus bo'ldi, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Qalin tentlardan qilib berdik, mana. Ha, juda yaxshi. Sventlarni ham taxlab Xursandman. berdik. Mana tentlari qalin tentlardan 15 lik Lacetti yangi balonlar, mana balon holatlari. Mana Nexia mashinasiga российский nimalardan qo'yib berdik, shtekkilardan. Shundan qo'yib berdik mana oldi tomonlari. Kimga shunaqasi kerak bo'lsa, adres Samarqand Jomboyda, bir mosli, ikki mosli tayyorlab ham beramiz. Tayyorlar ham bor, mana bir mosli tayyorlar ham bor, tayyorlab ham beramiz. Narx navodan ko'nglingiz to'qmi? Rahmat. Xizmatlar zo'r bo'ldimi? Omad. Ha, rahmat. Olganlaringiz yaxshi kunlarga ishlatingiz. Mayli akajon, yo'lingiz bo'lsin unda, yaxshi kunlarga ishlating. Mana Rahmat, kim sog' o'zi bo'ling. taxlab berdik.